payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom mazalari qochib o'lim to'shagida yotganlarida Fotima onamiz nihoyatda g'amgin holatda kirib keldilar. Payg'ambarimiz alayhissalom sekin Fotima onamizni chaqirib quloqlariga pichirladilar. Keyin Fotima onamiz yuzlariga tabassum yugurdi. Xursand bo'lib ketdilar. Keyinchalik shu tabassumni, avvalgi tashvish va keyingi tabassumni boisi so'ralganida, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ayrilishimiz yaqinlashayotganligini his qilib, o'ta bir g'amgin, tashvishli bir holatda edim. Meni quloqimga pichirladilar, "Ey Fotima, menga eng birinchi bo'lib erishadigan sensan." dedilar. Shundan keyin yuzimga tabassum yugurdi. Ya'ni birinchi bo'lib sen vafot etasan, deyaptilar Fotima onamizga. Ko'ryapsizmi xursandchilikni qarang. Vafot etasan desalar xursand bo'lyaptilar. Nimaga? Chunki o'zlarining qiblagohlari Allohning habibi, Allohning rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga tezlikda erishishnish bashorati bu o'lim. Ha, demak o'lim har doim ham musibat bo'lavermas ekan. O'lim aslida jannat insonlarni bu dunyoning barcha musibatlaridan ozod etilib abadul abad rohat u farog'atga erishishlar uchun bir ko'prik xolos. Fotima onam shuning uchun xursand bo'ldilar. Allohning rasulidan uzoq ayrilib qolmasa ekanman. Bu zot rihlat qiladilar u, tez fursatda men ham rihlat qilib orqalaridan yetib olaman. Yana birga bo'laman otam bilan, Allohning rasuli bilan degan ma'noda xursand bo'lyaptilar. Qani sinash uchun bir vafot etayotgan paytingizda farzandingizni chaqiringni shunaqa deb ko'ringchi, nima bo'lar ekan? Bola, mana farzandlarning ichida birinchi bo'lib sen menga erishasan. Bu yerda birga bo'lamiz. Seni yaxshi ko'raman. Borib Allohdan so'rayman, tezlik bilan meni yonimga borasan sen, deb ko'ringchi bir farzandingizga nima der ekan? Fotima onamizniki qabul qiladigan farzandlar bo'lishini istaymiz Allohdan. Alloh shunga muvaffaq qilsin.